2024-yil 6-sentabr, navbatdagi bemorimiz bilan suhbatni olib boramiz. Assalomu alaykum, marhamat, o'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Men Ubaydulla Mohaza. Bu yerga kelishimizdan oldin bolamni gidrosefaliya deyishdi. Undan oldin yanvar oyida qishda sudurga bergan. Doktorlar istaganimizda bolangiz og'ir kasal, o'zingiz qarorini yaxshi qarang, bo'ldi doktor istamay qo'yavering, shu dorilarni, doimiy dorilarni ichirasiz dedi. Lekin istab-istab keyin bahorga chiqqanda shu doktorni topdik. Yana boshqa bolnitsalarga borganimizda bola gidrosefaliya, miyani qisyapti dedi. MRT-ga tushirasizlar dedi. Bir yo'l boshqa joyga yozib berdi. Biz Jalilovda o'sha hamma nimalari bor deb, apparatlari bor deb bir yo'l shu yerga keldik. Kelganimizda MRT-ga tushdik. Unga umuman gidrosefaliya yo'q bolada dedi. Keyin bola yengil kasal yaxshi bo'lib ketadi dedi. Oldin ziper umuman o'zini tutish yo'q edi. Shu yerga kelganimizdan keyin o'sha biror lechenni yozib berdi. Ichishni boshladik. O'zgarishni boshladi. O'zini tutishni boshladi. Qo'llari harakatga keldi. Narsalarni ushatsak ushlashni boshladi. Oyoqlarini bosishni boshladi. Odamlarga anaqa reaksiyasi, odam tanishi, ovqat tanlashi o'zgardi. Hol o'sha aytgan vaqt xohishini bildirishni boshladi. O'zgarish ancha yaxshi. Hozir ikkinchi ko'ruvga keldik. Yana biz yana olib ketdik. Qancha bo'ldi davolanayotgan yerda bu yerda? Bu yerda biz yana 2 oy oldin kelganmiz. Gruppaga chiqargan VIP-skaga yotdik. O'rtada shunday kela olmadik. Hozir yana keldik. O'rtada 2 oy bo'ldi, lekin o'zgarish yaxshi. O'zini ancha tutib qoldi. Umuman tutmasdi o'zini, bo'yinlarini, bellarini tutmasdi. Endi tutib qoldi. Konusi juda ham kuchli edi. Pasaydi konuslari. Cho'chishlari yo'qoldi. Hozir ancha yaxshi. Doktor Jalilovga rahmat aytamiz. Keyin pankreat yozgandi. Isitma ko'p qizirdi. 37 bo'lardi. Isitma emas deyishardi, dori bermaydi derdi, lekin shu yerga keldik, pankreatni berishni boshladim. Bir kunda isitmaga kirganda 5-6 ta berasiz dedi. 5 ta berdim bir kunda. Ikkinchi kundan isitma tushdi. 3-chi kundan isitma kirmay qo'ydi. Isitma kirib holsizlanganda holati ham yaxshilandi. Keyin isitma tushib, o'zini ham tutib ancha quvvatga kirdi. Pankreat haqiqatdan ham ashu isitmani tushirib, ancha immunitetlarini ko'tarib, ovqat yeyishlari yaxshilandi. Chaynash umuman yo'q edi, ancha-muncha chaynab qoldi. Doktor Jalilovga rahmat. Minnatdorchiligimiz bildiramiz. Boshqa doktorlar unga bormang, ko'p pul ketadi. U bu deyishdi, lekin puliga yarasha ekan, Allohga shukr. Oz boshqa doktorlarda oz-ozdan ketgan bilan, lekin bundan ko'p pul ketgan, yaxshi bo'lmagan, o'zgarish bo'lmagan. Bu yerga keldik. Xudoga shukr, o'zgarishi pulidan ham kattaroq. Rahmat sizga ham kattakon. Mana shu videoda ko'rayotganlar, shu kommentariyada Alloh shifo bersin deb duo qilib qo'yamiz. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat doktorga ham, yo'l vrachlariga ham, hammasiga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ko'p rahmat, sog' bo'ling.